Salam. Salam hamma dostlar, sizlar bilan Steve dostlar bugun sizlar bilan mashina olamizlar. Bizda pullar bor va biz mashina garajigacha borganimizcha otimiz bilan boramiz. Birinchi buyog'ini olamiz, buni olaylik. Qanotim ketdik. Sakraymiz. Yaqin qoldik cho'qqi dostlar. Mana dostlar, mana bir dunyo mashinalar. Voy deney dur. Mana shu qotimiz qo'yamiz dostlar. Ipimizga bog'lab olaylik. Ketdik. Mana bu yerdan sotuvchidan olamiz. Salom. Oyey, otim shu qotib tur. Salom, mening ismim Kompot. Salom, mening ismim Jiten. Nima yordam kerak? Bizda bitta mashina, bering bitta. Qanaqa? Bizda har xil pullar bor. Menga 64 ta izmirutlik bering yoki diamantlik, ikkovini ham farqimaydi. Xo'p, bizda chapda yashili bor, qizilimi, sarig'imi bilmayman. O'shani oling. Ha, bo'ldi, ko'rdim, yashil ekan. Ha, bo'ldi. O'shani oling. Puli necha ming bo'ladi? 64 ta izmirut, 64 ta diamant. Rahmat. Hozir. Do'stlar, zo'r bo'ldi yashili. O'zimga ham yoqasi o'sha. Qani do'stlar, ketdik. Mana biz mana shu yoqqa tashlab ketaman. Mana sizga. Voy, do'stlar. Marhamat. Mayl. Olib ketaverin. Ha, olib ketaverin. Hay, rahmat do'stlar, zo'r bo'ldi-da. Xuddi mana shunday olamiz. Voy, o'rgimchak. Voy, do'stlar, mana olishimiz kerak tezroq. Tezroq minish kerak. Voy, ketdik. Vau, mazza. Voy, deney do'stlar, juda ham zo'r mashina ekan. Voy, oy, sal noqulay. Juda ham zo'r mashina bo'ldi. Voy, chuqurliklarga tushib ketyapmiz. Tezroq chiqolaylik. Qani, uyimizga keldik mana, uyimizda. Mana shu yerda qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, tushamiz endi, eshiklarni yopib qo'yaylik. Bo'ldi do'stlar. Ketdik. Juda ham zo'r mashina ekan. Voy, ko'rma zombilar. Mayli, uxlaymiz do'stlar. Hali kech ekan. Juda ham qiyin bo'ldi bugungi kun. Biz mana bu yerda kiyimlarimizni, hamma narsamizni solib qo'yaylik. Bugun zo'r bo'ldi do'stlar. Agar yo'q like bo'lsin va yoqqan bo'lsa obuna bering. Keyingi videolarni o'tkazavermaslik uchun obuna bo'lib qo'ying. Mayli, xayr.